Xullas, do'stlar, bugun UGC olishni o'rganamiz. Chormiga kiramiz, xohlasalar Google'ga Media Spy deb yozamiz. Mana Media Spy deb yozganda birinchida turibdi, mana PUBG Mobile UGC официальный сайт, центрный sayti. Shunga kiramiz. Kirgandan keyin обязательно bu yerda uchta chiziqcha turibdi tepada, o'sha yerdan registratsiyadan o'tib, Visa karta orqali ulanib qo'yamiz. Mana bizniki 27 Babashah, mana bir UC 4550 kuponimiz bor. Mana dollarda yozilgan. Lekin biz buni olmaymiz, dollarda emas. Regionga kirib Algeriyani tanlaymiz. Algeriyani bosib, OKni bossak, загрузка qiladi. Bu yerda arzonroq nisbatan, dollarga nisbatan. Bar dollarga taqib oladi. Bu yerdan mana hozir sizlarga olib ko'rsataman. 600 UC ni tanlaymiz. Mana menga 25% VIP 3 qo'shib beradi. 600 UC olsam 150 UC, 750 UC. Visa kartam kiritilgan. Mana ko'rsatyapman явно. Visa kartamni tanladim. Загрузка beryapti, mana kutib turibmiz. Mana tekshiryapti hozir. Haqiqatdan ulanganmi, yo'qmi? Xo'p. Ketdi, mana kod keladi hozir menga. Ikkinchisiga o'tdi. Kod mana keldi TBC dan. Kodni teramiz, mana 546 836 ni bosib, перевести bosamiz. Va хорошо, bo'ldi, mana tekshiryapti. Pulni hozir yechib oladi. Visa karta virtualni ham bo'laveradi, shart emas bankdan borib olish. Mana tushdi deyapti. Bo'ldi, mana ko'kni bosamiz, arabcha yozuv. Ko'kchani shunday bosamiz, chiqamiz. PUBGga kiramiz mana. PUBGga kirdik. Va ko'rib turibsiz, загрузка beryapti ozgina, mana tushdi xaridingiz deyapti. X bosamiz, mana.